Nargiz opa, ko'cha, magazinda to'la har xil kashalar bo'lsa, bioimmuno kashalarning ulardan qanday farqi bor? Bolali bo'lganingizda bilgan bo'lardingiz, bu kashalarimiz butun bosh og'riq, bu degani esa kletchatkaga boy degani. Undan keyin biz обработкаlardan o'tkazmaymiz. Shu sababli buni foydaliligi yuqori va vitamin minerallari o'lmagan. Bu kashalarni hattoki pishirishda ham farqi bor. Yo'q, unda pishirishni ham o'rgating. Unda hozir to'g'ri pishirishni sizlarga o'rgataman. Bu uchun bizga kerak bo'ladi. Yosh bolalarga suv qo'shasiz, kattalarga qo'shmaysiz. Vinchik kerak bo'ladi, echki sariyog' yoki oddiygina sigir sariyog'i ham ishlatsangiz bo'ladi, hatto gixi ham bo'ladi. 3 ta yormamizdan bittasi, 3 talasini ham tayyorlash bir xil bo'ladi. Faqat bitta yormani tanlab olasizlar. Men esa arpani tanlayman, chunki bolalarimning ilk taomnomasi arpadan boshlangan. Kattalarga esa sutni o'ziga tayyorlaysiz. Tabiga qarab, kim xohlasa shakar, novvot yoki mevalardan ham foydalansangiz bo'ladi. Qozonni gazga qo'yamiz, o'rta olovda va albatta suv solamiz. Yosh bolaga tayyorlaymiz hozir. Yosh bolaga ko'p kerak emas, juda ham quyuq bo'lib ketadi. Shuning uchun 1 qoshiq, 2 qoshiq solib pishirib ko'rsanglar bo'ladi. Va mana endi orqasidan sut solamiz. Mana bunaqa sut so'ramiz. Agar butilkaga solib bermoqchi bo'lsanglar, suyuqroq qilasizlar. Echki sariyog'idan solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Agar uylarda novvot yoki boshqa narsalarni qo'shmoqchi bo'lsanglar, mana shunaqa so'varasizlar. Kashamizni vinchikda aralashtirib turdik, 10 minutda pishdi. Endi buni suzib olamiz. Kashamiz tayyor. Buni esa 4-5 oylikdan bersangiz bo'ladi. Albatta 4-5 oylikda suyuq va uni butilkaga solib berasiz. Kun davomida har xil turidan almashtirib bersangiz bo'ladi. Bu vitamin minerallarga boy bo'lgan kashamizni bioimmunodan xarid qilsangiz bo'ladi. Narxini esa plyus qoldirsangiz aytaman deb asabingizga tegmayman. Atigi narxi 15 ming so'm.